Yurak xuruji, yurak yetishmovchiligi, buyrak kasalliklari, xotirani pasayishi, qarilikdagi aql zaiflik. Shu kabi xavfli kasalliklar birgina qon bosimini baland bo'lishdan kelib chiqishi mumkin. Shu sababdan qon bosimini oldini olish va davolash juda muhim. Bugun qon bosimini tushirishga yordam beradigan 7 ta mahsulot haqida bilib olasiz. Birinchisi, qon bosimi o'zi nima? Qon bosimi bu qonni arteriya qon tomir devorlariga o'tkazadigan bosimidir. Nosog'lom ovqatlanish, kam harakatlilik, ortiqcha vazn va stress baland bo'lishi qon bosimi ko'tarilishiga ta'sir ko'rsatadi. Qaysi mahsulotlarni iste'mol qilish qon bosimini oldini olishga yordam beradi? Birinchisi, sitrus mevalar. Sitrus mevalar qon bosimini pasaytirishga yordam berishi mumkin. Ular vitamin, mineral va o'simlik to'qimasiga boy bo'ladi. Qon bosimini tushirishdan tashqari, sitrus mevalari erkin radikallarni yo'qotish va yurak qon tomirini sog'lom bo'lishiga ham katta hissa qo'shadi. Sitrus mevalarga limon, lime, apelsin, mandarin, grapefruitlar kiradi. Ikkinchi oziq moddamiz bu baliqlar. Ayniqsa yog'li baliqlar, ular o'z tarkibida katta miqdorda omega-3 saqlaydi. Omega-3 yurak va qon tomiri kasalliklarini oldini olishda foydaliligi aniqlangan. Bu yog'lar inson tanasidagi yallig'lanishni kamaytiradi va qon bosimini pasaytirishga yordam beradi. Baliqlarni bu foydasiga erishish uchun kuniga taxminan 100 gram atrofida baliq iste'mol qilish tavsiya etiladi. Deyarli barcha baliqlar o'z tarkibida ko'p miqdorda omega-3 saqlaydi. Uchinchi mahsulotimiz bu ko'katlar. Ko'katlar optimal qon bosimini ushlashga yordam beradigan mahsulotlar hisoblanadi. Ular tarkibida kaliy, magniy va vitaminlarni ko'p saqlaydi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, kuniga kamida bir kosa yashil barkli sabzavotlardan iste'mol qilish qon bosimini pasaytirish, yurak qon tomir kasalliklarini xavfini olishga katta yordam beradi. Barkli ko'katlar turkumiga karamlar, ismaloq, brokkoli, gulkaram, ko'k piyoz kabilar kiradi. Bular tarkibida ham yuqorida sanab o'tganimizdek minerallar, vitaminlar va fitokimyoviy moddalar bo'lib, yuqoridagi foydalarga ega. 4-chi yong'oqlar. Yong'oqlar qon bosimini nazorat qilishda juda muhim rol o'ynaydi. Ular o'z tarkibida o'simlik to'qimasi va arginin kabi aminokislotalar saqlaydi. Arginin bu qon tomirlar devorini bo'shashtirish va qon bosimini pasaytirish uchun azot oksidi ishlab chiqaradigan aminokislota hisoblanadi. Bu yong'oqlar tarkibiga qovoq urug'i, zig'ir, chiya, pista, yong'oq, bodom kabilar misol bo'lishi mumkin. 5-chisi zaytun yog'i. Zaytun yog'i nafaqat qon bosimini pasaytiradi, balki bundan boshqa yurak uchun xavfli kasalliklar ehtimolini ham oldini oladi. Qon bosimini pasaytirishdan tashqari zaytun yog'i o'z tarkibida yuqori miqdorda vitamin E va K'larni saqlaydi. Bular teri va sochlar sog'lom bo'lishda ham katta rol o'ynaydi. Zaytun yog'ini doimiy ravishda iste'mol qilish inson tanasida yomon xolesterinlarni kamaytirish va yaxshi xolesterinlarni ko'paytirishi ham isbotlangan va buni doimiy iste'mol qilib yurish inson salomatligi uchun foydalidir. 6-chi mahsulotimiz bu sabzi. Tadqiqotlarga ko'ra, kuniga 100 gram sabzi iste'mol qilish yuqori qon bosimini 10%ga pasaytirish kuzatilgan. Bunga qo'shimcha ravishda ko'z nurini yaxshilashda, vazn nazorat qilish, terini sifatini yaxshilash, immunitetni ko'tarish, hazm tizimini yaxshilash, suyaklarni mustahkam bo'lishida ham sabzi foydali hisoblanadi. 7-chisi tuxum. Tuxum nafaqat oziqaviy moddalarga boy, balki qon bosimini boshqarishda ham yordam beradi. Bundan tashqari tuxum vitamin D va xolin moddalariga boy hisoblanadi. Bu vitaminlar suyaklarni mustahkamlashda, immunitetni ko'tarishda, metabolizmni yaxshilash, jigar faoliyatini tiklashga yordam beradi. Tuxum oqsilga boy va yomon xolesterin darajasini tushirib, yaxshi xolesterin darajasini ko'tarishda yordam beradi. Yurak qon tomir kasalliklari qon bosimini oldini olish uchun yuqoridagilarga qo'shimcha ravishda vaznni nazorat qilish, faol turmush tarzi, ortiqcha jismoniy va ruhiy stressni kamaytirish qon bosimini va umumiy salomatlikni yaxshilashga yordam beradi. Agar siz allaqachon qon bosimi tufayli ma'lum dori vositalarini qabul qilayotgan bo'lsangiz, yuqoridagi oziqalardan faqat unga qo'shimcha ravishda foydalanish tavsiya etiladi. Albatta, biror davrni to'xtatish, chunki ularni o'rniga yuqoridagilardan foydalanish tavsiya etilmaydi.